Assalomu alaykum fani bayoq sog'lomlashlari. Mana bizda keyingi zakazimiz tayyor bo'ldi. Bu Xitoy mex. Xitoydan o'zimiz olib kelgan mexdan tayyorlab berdik. Mex to'la uzunligi 7-8 cm. Bilesizki bor, quyosh yaltiraydi. Hozir havo bulut. Buncha bilinmayapti. Shamolda mexli qilpiriydi. Mexli to'kilmaydi. Sifatli qilib beramiz. Qulog'i, burunlari qimirlagan qilib beramiz. Babichka bonusdi. Qo'lidagi tirnoqlarni ikki ko'jidan tikib beramiz. Oyog'idagi, oyog'ini tegan ikki ko'ji qilib beramiz. Kimga shunaqa ayollik kerak bo'lsa telefon qo'yrasizlar. Qimillatmaymiz. Mex ko'rinishi, tolalari. Bu 3-4 ta tola bitta bo'lib qolmaydi. Ajal turadi mana ko'rayotgan bo'lsangiz. Ukrainski mexga o'xshashib ketadi. Ukrainadagi chalimasi. Sanga o'xshaydi ham mex.